Bugun xursandchilik. Oxirgacha ko'rib turinglar. Sababi To'xtayman hozir. Yig'layotganimga bularga xavotir olmanglar. Prosta hozir kuyib qoldim-da. Mayli, siqilmayman. Yaxshiligiga bo'ldi. Nima bo'lsa ham deb o'zim aldab kelayotgandim. Kesam ularda gul bilan bog'lab turibdi-yu. Tushuntirib bera olmayman u narsani. Nima ish qilib nolamadim. Hozir kuyib qoldim. Mana shunaqa kuydim. Men aytaman, shukur qilyotdim. Mayli, yaxshiligiga. Deb shunday bursi. Bog'lab turibdi-yu. qadam jamoasini a'zosi bo'lganingizdan juda ham xursandmiz. Siz bilan olingan oxirgi postimizda 2 million prosmotrdan oshganiga juda ham minnatdormiz. O'shaning uchun sizga minnatdorchilik sifatida Hadyamiz bor. Qardoshlar chiroyli bo'ldi. o'yinchoqlarni yaxshi ko'rasiz. Kattasidan, bunaqasidan o'zim tanladim. Sevinch ko'z yoshlari-yu, to'g'rimi? Da. Ular Kuyganimda yig'lamadim biroz. Da, yig'lamay ay deb kelyotdi. Senga sovg'a olib kelishdi dedim, yig'lab yubordim. Bu prosta xursandchilikdan. ozgina bo'lsa ham kayfiyatingizni ko'taradigan umiddaman. Конечно, rahmat. Tuzalib keting. Lekin o'sha narsa sizlarga shu narsa aytmoqchiman. Hech qachon yomonlikka siz siqirmanglar. Moment bo'ldi meniki. Shundoq kuydim. Bilmagandim men bolalar kelishini. Shundoq kuydim. Yaxshiligiga dedim, shundoq modini ko'rdim. Endi sovg'a olgin kelsa, shunaqa atinglar bir suv ko'p qo'yadi. Sira sovg'a keladi.